o çalışma sunmaz. Bu ekspertizi al. Gittik. Ya bu mas bu. Şu. Bu mas. Maşu. Yok. Ben hilaf koyuyorum. Molekülü sef koyuyorum. Maşu. Toptan. Bu da hazır mıdır işkere? Boramız. Toptan. Qotillik neyin sebepçisi? Mana bu. İki dost TikTok olmoqchi bo'ladi. Biri simple desa, ikkinchisi boshqa trendni qo'llaydi. Kelish olmay urushishadi va biri ikkinchisini gumnon qiladi. Qilgan ishidan qo'rqqan qotil o'zini o'zi bo'g'adi. Shunday qilib TikTok qotilligi sodir bo'lgan. Yo'q, ular 5000 amperli batareyka, 6.5 dyumli ekran, 8 yadroli protsessorga ega bo'lgan Realme C11 uchun talashgan. Talashgan. Buni hali tekshirish kerak, tekshirib men uni ekspertiza qilaman. Keyin aniq bo'ladi.